Tilden bo'ladigan ofatlardan yana bittasi bu yolg'onchilik azizler. Mana şu yolg'onchilikdan ham Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ko'p qaytarganlar. Allah Kur'an-ı Kerim'de yolg'onni faqat Allah'ın oyatlariga iymon keltirmaydiganlargina to'qirlar. Ana o'shalar o'zlari yolg'onchidirlar deb Sura-i Nahl'ın 105. oyatda aytgan. Yolg'on gapirish, yolg'on to'qishlikni haqida. Shuning uchun yolg'ondan juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytayaptilarki, qachoniki bir odam yolg'on gapirib qo'ysa, o'sha yolg'onchining gapidan chiqadigan badbo'ylikdan farishta qochib ketar ekan. Shuning uchun doim yolg'on gapirib yuradigan odamni eskilarimiz bu ko'p yolg'on gapiradi, yuzda farishtasi yo'q deb qo'yar ekan-da. Farishta ketib qolar ekan yonidan, juda uzoqqa ketar ekan o'sha yolg'onning oqibatida. Endi qancha yolg'onlar, mana ayniqsa bugungi kunda boshqani yolg'on qilishni qo'ying. Hatto payg'ambarimiz alayhi salomning nomidan yolg'on gapirishlik. Mana kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda tarqadi. Kim birinchi bo'lib aytaylik, falon chisloda Ramazon bo'lar ekan, kim mana shu Ramazon oyini birinchi bo'lib e'lon qilsa, unga shuncha savob bo'lar ekan, u bo'lar ekan. Yo'q gaplar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aslo bu gapni aytmaganlar. Chunki Ramazonda oyga qarab bilinishligimiz hammamiz bilamiz. Bu hadis ijtimoiy tarmoqda tarqab yuribdi. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning nomidan tarqayapti-ya yana. Bunaqalar qancha yo'q hadisni, dinimiz aytmagan gapni gapirib tarqatib, ijtimoiy tarmoqqa qo'yishlikdan qo'rqish kerak. Shuning uchun agar mabodo birortamizga mana shunaqa bir xabarlar kelib qolsa, diniy nuqtai nazardagi xabarlar kelib qolsa, uni tarqatishdan oldin albatta ulamodan so'rash kerak. Imom domlalardan mana bunday bir hadis kelib qoldi-ya, desa uni domla ko'rib, yo bu hadis to'qima, buni aytmang, gunoh bo'ladi, deb to'xtatadi. Biz unday qilmasdan buni bir-birimizga tarqatsak, o'sha yolg'oniga sherik bo'lgan bo'lamiz. Ana bu narsadan juda ham ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Bunaqa yolg'onlar hozirgi kunda bütün ijtimoiy tarmoqlarda tarqab, hammamizni bezovtalantirib. Shundan bittasi mana yana o'tgan hafta tarqaldi. Sirdaryo viloyatini bir qator tumanlarda Tojikiston va O'zbekiston chegarasida joylashgan Bahri Tojik Qayroqqum suv omborida to'g'on buzilgani, toshqin kelayotgani haqida vahimani tarqatishdi. Eng yomon xabarlardan bittasi. Yo'q gapni gapirilyapti. Holbuki buni tarqatyapti. Demak, o'shini eshitgan qancha odam tashvishga tushadi, qo'rquvga tushadi, holbuki dinimizda yolg'onchi kim desa payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytgan ekanlarki, kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Eshitgan narsasini gapiraveradigan odamni yolg'onchi deyish kifoya bo'ladi shu odamga degan ekan. Biror bir narsani eshitdimi gapiraverishlik. Ana shunaqa narsalardan o'zimizni ehtiyot qilishligimiz kerak. Inson azizlar adashuvchi. Hamma narsani bo'xtonda qo'ying, hattoki İslom tarixida bilasizlar, birinchi ifk birinchi bo'xton kimga bo'lgan? Oysha onamizga bo'lgan. Payg'ambarimiz alayhi salot va sallamning jufti halollariga nisbatan bo'lgani. Safarga chiqqanlarda safarda qolib qoldilar. Bir munchoqlarini yo'qotib qo'yib, uni izlayman deb keluvdi, karvon ketib qoldi. Nima qilishni bilmay qolib qoldi. Sahobalardan birlari ko'rib, tuyasiga mindirib olib kelgandan keyin Oyisha onamizga ifk qilishdi. O'sha sahobaga qo'shilib. Bo'xton qilishdi, zinoda ayblashdi, xiyonatda ayblashdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ayolini. Ming afsuski bunga ba'zi birlar qo'shilib qoldi o'sha mahalda. Alloh taolo Qur'oni Karimda Oyisha onamiz pok ekanligi haqidagi oyat tushgunga qadar Oyisha onamiz aytadilarki, "Men shunaqa ko'p yig'ladimki, meni yig'laganimdan o'pkam, jigarlarim og'zimdan chiqib ketarmikin deb qo'rqitdim" deganidilar. Lekin Alloh shuning uchun bo'xtonni keyin harom qildiki, hech qachon bir insonni bo'xton qilib bo'lmasligi. Ayniqsa mana shunaqa birovning shani haqida. Bu mavzu hammamizni sergay tortkizadigan,
har kuni bo'lsa-da tilimizni, gapimizni nazorat qilishlik kerak bo'ladigan mavzulardan.